Boshqa joyda qildirsangiz ham, aka, narxga uchib qolmang. Aka, Toshkent ko'chalarida bittaga ko'paydi, xudo xohlasa. Alikapon будка, 155 balandlik. Tashqi uloqsiz alikaponda угол lar нержавейка, akkumulyator sandiq, orqa защитный bamper. O'sha mashhur gelik furniturada нержавейка, aka, trubalarigacha. Hamma yog'i заклёпка da, bironta joyda samir ishlatilinmagan, bironta joyda faner yo'q. Hamma yog'i alikapon, aka. To'liqligicha alikapon holatda bitgan. 5 ta qovurg'a, yuki qoni chiqmasligi 5 yil garantiya. Ichida o'zini shunaqa projektorlari bor. Aka, hozirgi kecha kunduzda har xil aldam-qaldam ko'payib ketgan. Sizga ishonchli furgon xizmati kerak bo'lsa, ishonchlisi kerak bo'lsa, Labo Centerga murojaat qiling. Arzon narxda, tez muddatda sifatli mahsulot olib ketasiz, xudo xohlasa. Ishingizni go'zal holatda bitirib beramiz. Boshqa joyda qildirsangiz ham, aka, sifatga e'tibor bering ko'proq. Sifatlisini qildiring, sizga xudo xohlasa uzoq yillar davomida chiroyli xizmat qilib beradi.